Mana shu qizim Bonu Ergasheva gemangema kasalligi bilan kasallanib, mana shu 19 yildan beri kasallik bilan kurashib kelyapmiz. किसी का डाला हुआ है जितेंद्र रावत को डाला। Norga o'xshagan narsa chiqqandagina bizlar noto'g'ri davolab garmon qilib qo'ygan. U narsani rivojlantirib yuborgan. O'sha operatsiya qilganda nerv tamirini kesib qo'ygan. Jiddiy siqilardim. Qiz bola erta qanday bo'ladi bu? Qanday shifo topaman deyardim. Lekin yo'q, mo'jiza. Shunday yaxshi odamlar, shunday yaxshi fondlar bor ekan, Allohga shukr. Fondga mana murojaat qildik. Bular hujjatimiz qabul qilindi, mana shu yerga olib keldi. Kasallarimizni ko'rdi, yordam qo'lini cho'zdi, hamma shu dokumentlar qilib berdik. Mana shu vaziyatda shu yerga keldik. Ancha yaxshi bo'ldik a? Nasib bo'lsa uyga yuzimiz yorug' bo'lib boramiz katta qiz, ha? 9 yildan beri ko'nglimdagi nima bugun ochildi shu bugun. Men boshqacha hissiyotdaman bugun. Nasib bo'lsa inshaalloh yana 4 oydan keyin kelsak, toza yuzi xuddi o'zini yuzidek bo'lar ekan. Gazetaga, gazetadan keyin Toshkentga-da. Hayotimiz nima o'zgarib ketdi bizlar. Shunchalar hamma sharoit. Men haligacha ham o'ylayman. Bir tush ko'rgandaymiz hozir. Bonani gazetaga olib keldik. Xudo xohlasa aptekaga yo'l oldik. Inshaalloh Bonani lecheniyalarni boshlaymiz bugundan.